Kun mavzusiga aylangan bugun O'zbekistonda 3 nafar blogger hozirda 4 nafarga aylandi qamoqda va sud jarayonlari ketmoqda. Ushbu vaziyatga o'zingizning shaxsiy pozitsiyangiz qanaqa? Demak, men o'ylaymanki, bu yerda ayb ikkala tomondan, ham blogerlarning o'zida, ham ularning o'sha qamoqqa olganlarida. Birinchidan erkinlikda men bugungi uchrashuvda ham aytib o'tdim. Faqatgina erkinlikka tayyor bo'lgan jamiyatga sekin-astalik bilan ingliz tilida step by step, ya'ni qadamma-qadam berish kerak. Bu erkinlik bizga shundoqqina 7 yil oldin osmondan tushib qoldi va blogerlik degan narsa paydo bo'lib qoldi. Va bu narsani kimdir to'g'ri qabul qildi va qiziqarli kontentlar va vloglar yaratdi, kimdir esa keraksiz bo'lgan mavzularga ham aralashib qoldi. Bu narsa yaxshi emas. Albatta, kritika bo'lish kerak. Albatta, har tomonlama o'sha deylik konstruktiv kritika bo'lishi kerak. Va hozircha agarda mana shu konstruktiv kritika qoidalariga rioya qilmayotgan bo'lsa, demak, muammo ikkala tomondan. Men mana shu uchrashuv davomida ham aytdim. Hattoki dunyoning eng rivojlangan davlatlarida ham mana shunday muammolar bor. So'z erkinligi bilan bog'liq bo'lgan, o'sha so'z erkinligi bo'lgan davlatlarda ham, hattoki Amerika Qo'shma Shtatlarida va ayniqsa Skandinaviya davlatlarida, bilasizlar, bu ko'rsatkich nihoyatda baland, aynan so'z erkinligi bo'yicha ularda ham mana shu muammo bor. Shuning uchun ham mana ustozlarimdan biri Vladimir Poznerda shunaqa gapi bo'lgan. So'z erkinligi matbuot erkinligi. Bu hamisha yo'lakcha. Ba'zi bir davlatlarda bu yo'lakcha nihoyatda keng, ba'zi birlarda esa juda ham tor. Lekin unisida ham, bunisida ham devorlar mavjud. Kim mana shu devorlarni buzishga jur'at etgan bo'lsa, uni har qanday davlatda jiddiy muammolar kutmoqda. Shuning uchun ham men umid qilaman, mana shu blogerlarga nisbatan mana hamkasblarim, yuristlar qonuniy bahona bergan holda, agar haqiqatdan ham qonunni buzishgan bo'lsa, demak, hamma qonun oldida teng. Ular javob berishi kerak. Lekin agarda u yerda ular qonunni buzishmagan bo'lsa, lekin shu bo'lmasa ma'muriy agar javobgarlik bo'ladigan bo'lsa, demak, ularni ham qo'llash kerak. Eng asosiysi, ularning xatti-harakatiga to'g'ri yuridik baho berilgan bo'lishi shart. Agar bu narsa bo'lmasa, demak, so'z erkinligi bo'lmaydi. So'z erkinligi bo'lmagan davlatda, jurnalistika rivojlanmagan davlatda hech qanaqa buyuk islohotlar hech qachon ishlamaydi.